2026-yil yanvar sanasida yong'oq ko'chatlarimiz sotishga tayyor. Xudo xohlasa 30 ming dona yetishtirib qo'yganmiz yong'oq ko'chatlaridan. Holatlari yaxshi, mevaga kirgan, hammasi shoxlagan. Juda zo'r sorti, ideal. Ideal yong'oqdan boqqanlar biladi buni qanaqa sortligini. Holatlari yaxshi. Ishonchlik, dehqonchilik. Xudo xohlasa mana ideal yong'oq ko'chatimizni mevalari. Xudo xohlasa 2026-yil fevral oyida yong'oq ko'chatlarimizni ekamiz. Bu yong'oq ko'chatlarimiz 2027-yil noyabr sanasiga, Xudo xohlasa, tayyor bo'ladi sotishga. Ko'chatlarimiz yaxshi, ishonarlik. Mana mevalarni ham ko'rishlaring mumkin. Oq mag'iz, yupqa po'chaq bo'ladi. Juda zo'r yong'oq. Bundan boqqanlar biladi bu ideal yong'oq ko'chatini. Hosildor bo'ladi. Kimga buni ko'chatlardan zaril bo'lsa, 91lik 657 22 27 raqamlarga aloqaga chiqishlari mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.